39-oyatida to yer yuzida fitna bo'lmaguncha va butun din Allohga bo'lmaguncha mushriklarga, ya'ni kofirlarga qarshi jang qilinglar. Mushriklar shu oyatlar, ya'ni fitna qilib musulmonlar o'rtasida bo'lmasin uchun. Qani bitta musulmonlar o'rtasida bo'lmasin degan oyat. Oyoq osti qilib qo'yapti-gacha. Qayerga borsangiz mu'minlar xormi? Hech ham xor emas. Mu'min xor bo'lishi mumkin emas. Siz Qur'onda oyat bor. Qur'onda oyat bor. Biz ham gaplashib turamiz. Afg'on birinchi bizga keldi, bilasizmi? Endi bo'ldi, Afg'oniston mensan ayaqqa turgandan keyin birodarlar bo'ladi endi. Yo'q. Afg'oniston sizning oldingizga borgani yo'q. Afg'oniston, nimaga yo'q? Payg'ambarimiz Hudaybiyada kim bilan shartnoma qilganlar? Payg'ambarimiz Hudaybiyada kim bilan shartnoma qilganlar? Payg'ambarimiz davridagi kofirlar, erkak kofirlar bo'lganini olib qaraganda, hozirgi kofirlar gapira turmaydi. Demak, Muhiddin Jabal Turdiga nimaga chiqib ketdi? Kim? Muhiddin. Bu siz tanishingizmi? Yo'q, uni yonidagilar bor, tanishlarim bor. Kim ekan ashta? Yo'q, aytsam sizlar uni quloq deb so'yasizlar. Qo'ymay qo'yganmi? So'ya olmaysizlar-da. Sizga so'y desa so'yasiz. So'y desa so'yasiz. Siz faqat o'tda qo'g'irchasiz. Sizni tur desa turasiz, o'tir desa o'tirasiz. Bir robot kelsa robotga bo'lasiz. Siz jangda so'yamiz. Maqomni hali sizlarga ham so'yamiz inshaalloh. Hali sizlarga ham so'yamiz. Bitta SMBga qaratib qo'ying, bitta sizga qaratib qo'ying, bitta SMBdan bittasidan qilib so'yib ketamiz. Hali u kunlarga ham oz qolyapti inshaalloh. Abror aka, yaxshimisiz aka, tuzimisiz? Ha, yaxshiman, salomatmisiz? Uydagilar yaxshimi? Chanchamayapsizlar? Biz hozir shondamiz. Просто bizga kechib ketsa tomog'im ham og'riyapti, ma'zur pastlari. Menda o'zi 3-4 savol bor edi. O'zi hech sizga bir savol berish kerak deb yurardim. Savol bera olmadim sizga. Endi vaziyat kelib qoldi. Alloh bugunni qadariga bugun yozilgan ekanda. Inshaalloh. Abror aka. Nima? Oyatlar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan to'g'rimi? 1400 yil oldin. Xo'p. Shu oyatlar hozir ishlaydimi? Bizga o'tadimi? Mutlaq ma'noda bunaqa savol noto'g'ridir, chunki oyatlar o'tadi. Yo'q, siz men aytib turingda, siz gapni aylantirmay turingda bor aka. Siz hammani bilib tushasiz aka. Bu safar endi meni eshiting. Siz yo'q, ha, yo'q deb javob bering. Unaqa javob bo'lmaydi. Unaqa masalan deylik, bir oyat bor, hozir o'tmaydi. Bir oyat bor, hozir o'tadi. Qaysi oyatlar o'tmaydi hozir? Masalan, Mujodala surasida ya'ni faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqah degan oyat bor. Faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqah. Payg'ambar bilan agar alohida pichirlab gaplashmoqchi bo'lsanglar, oldindan pulini to'lab qo'yinglar deyapti, ya'ni Alloh taolo. Sadaqat qilishlikka buyurdi. Payg'ambar bilan suhbat qilish uchun, mana umumiy suhbatga emas bu. Sahobalardan ba'zilari kelib payg'ambar alayhissalomni alohida chaqirib olib gaplashib o'tirardi. Boshqalar manfaatdan qolardi. Shunda Alloh taolo o'sha alohida gaplashib o'tiradiganlarga oldin pulini to'lab qo'y dedi. Ya'ni kambag'allarga pul beradi, sadaqat beradi. Keyin Rasululloh bilan alohida o'tirib gaplash huquqiga ega bo'ladi. Keyin Alloh taolo va illam tajidu fa innalloha g'afurur rahim dedi shu oyatning davomida. Agar pul topa olmasangiz, Alloh taolo kechiruvchi zotdir dedi. Mana shu oyat yuqoridagi oyatning hukmini nasx qildi. Gapni aylantirishmasda, birodar. Faqat bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida ishlagan bu oyat endi hozir ishlamaydi, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oramizda yo'q. Yo'q bo'lsalar ham payg'ambar alayhissalatu vassalomning hadislari bor. Al-ulama warasatul anbiya degan. Payg'ambarlarning merosxo'ri ulamolar bo'ladi. Agar o'sha oyat hozir ham ishlasa, ulamolar bilan alohida gaplashish uchun pul to'lash vojib bo'lib qolardi. O'sha vojiblik tugadi. Hazrati Alidan alohida radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Ali aytdilarki, Qur'onda bir oyat bor. Mengacha ham hech kim unga amal qilmagan, mendan keyin ham hech kim amal qila olmaydi deganlar. Qaysi oyat desa, mana shu oyatda aytganlar. 10 dinor pulim
tugatib olay. Tugatib olay Savolni rivoyatni. men beryapman, mayli bu Mav- nima bo'lsa men mavzu- beraman savolni, siz javob berasiz. Mav- Men tushunib ketyapman sizni. Mavzuni tugatib qo'yay. Hazrati Alining gaplarini gapiryapman-da. Sizga ham, bizga ham hammamizga ilm bo'lib qoladi. Ali roziyallohu anhu hurmatini eshitamiz. Shunaqa deganlar. 10 dinor pulim bor edi. 10 ga bo'lib 10 marta payg'ambar alayhissalatu vassalomdan alohida masala so'rab oldim deganlar. Keyin fa illam tajidu fa innalloha g'afurur rohim oyati nozil bo'ldi, tepadagi nasx bo'ldi dedilar. Endi yuqoridagi savolingizga xulosa, gapni aylantirganim yo'q. Iltimos, haqorat qilmang. Men oyatni bekitganim yo'q. Savolingizga ko'ra aytaman. Muhkam haqorat so'zni eshitmadi shekilli. eshitdim-da, aylantirma deyapsiz. Men prosta yoshingizni hurmat qilib yaxshi gapiraman inshaalloh. Yo'q, aylantirma deyapsiz-ku, men aylantirmayman, birodarim. Yo'q, endi haligi ko'p yerda aylantiravurasiz. Hech qachon aylantirmayman. Haligi birodarlarni ham zeriktirib qo'ymaylikda. Hech qachon aylantirmayman, do'stim, birodarim. Qilib ketaverasiz inshaalloh. Hech qachon Qur'onni bir payg'ambar alayhissalatu vassalomga borib qisqaroq gapir demagan hech kim. Haqqi yo'q bu gap. To'g'ri, bu payg'ambar alayhissalomga aytilmaganda, sizga aytilaveradimi? Yo'q, siz payg'ambarning siyrati haqida, Qur'onning oyati haqida so'rayapsiz. Qur'on payg'ambarga tushgan. To'g'ri. Hozir biz asosiy savolga o'taylikda. Endi menda asosiy yana savol borda. Yo'q, ana savolni yechmadiku. Men sizga savol berayin deb. Fitnalar, Siz hop o'tamiz. To'xtang. Yoshingiz mayli mendan kichkina ekan, eshiting. Siz bergan savol bo'yicha ilmiy javobni oldingizmi? Men o'zimga yetarligini oldim inshaalloh. Nima tushundingiz hozir? Xo'p, nima masalan? Payg'ambar alayhissalom davrida nozil bo'lgan oyatlar bugun ham hammasi ishlar ekanmi? Kemaydi ekan, mashalloh. Bittasi, u bittasi. Yana bor. Nechta bor yana? Buni to'liq kirishmaylik aka. Nimaga ilm? Bu ilm bu sizga emas, boshqa odamga kerak. Yo'q, to'g'ri, siz hozir aka vaziyatdan chiqib ketib qolasiz. Chiqmayman. Savollarim Yo'q, sizga boshqa odamga so'z yo'q. Bugun siz bilan gaplashamiz, eshiting. Qur'onda mutlaq oyatlar bor. Eshiting, eshiting bu ilm. Sizga oyatlarga men o'zim o'taman. Hozir shu oyatlarni bir sekin tasvirlab inshaalloh. Nima qilmasdan yetkazib bersiz bo'ladi. Nima maqsadingiz eshitishmasda, maqsadingiz savol berishda faqat shunaqami? Savol berishda meniki savol Eshitishmasmi? olib oldim. Javob olmadingizki. Siz ertalabga gapirsangiz meni vaqtim yo'q deyapti. Ertalabgacha gapirmayman. Menga berilgan savolga siz emas, siz zotan olmasligingiz taxminiy qilib turibmiz, chunki sizga o'xshaganlar olmagani uchun qo'lga qurol ko'tarib musulmonlarni o'ldirib yuribdi. Boshqa odamlarga biz ilm bermoqchimiz. Siz bergan savolning natijasida. Meni batareyam juda ozligi uchun sizga savol berib nima qilay, o'chib qolsak qochib ketdi degan gap bo'lmadi. Hech qachon sizni qochib ketdi demaymiz. Aka Alloh subhanahu va taolo Anfal surasi 39-oyatida to yer yuzida fitna bo'lmaguncha va butun din Allohga bo'lmaguncha mushriklarga, ya'ni kofirlarga qarshi jang qilinglar deganda oyat. Xo'p. Shu oyat qanday tasvirlab berasiz? Mammas hozir fitna bo'lyapti, bormanglar deyapti. Biz fitnani yo'qotamiz deb jang qilib yuribmiz. Sizlar fitna bo'lyapti. Kim bilan jang qilyapsiz? Holbuki O'zbekistonda fitna yo'q. Kim bilan jang qilyapsiz? O'tdagi fitnadan murod nima? Mushriklar bilan. Ha? O'tdagi fitnadan murod nima? Mushriklar. Oyatni arabisini o'qingchi. Biz o'zbekchasini o'qib berdim, arabchasini bilmayman. Arabcha bilmaysizmi? Arabcha gapirishni bilaman, endi bizlarga o'sha kitob ochib o'qib o'tirganimiz yo'qda, bu yerda ummat xizmati uchun jang qilib yuribmiz-da. Ummatga zarar beryapsizlar, o'zingizlar bilmayapsizlar. Qanday qilib biz zarar berishimiz mumkinki, agar Bashar Asad bilan Rossiya kelib mo'minlarni bombard qilsa, biz qanday ziyon berishimiz mumkin, bular himoya turganmiz. Qishloq himoya qilyapsizlarmi? Sizlar u yoqda o'tirib olib, ummat to'xtab tursizlar. Mana hozir bitta Anfal surasi 39-oyatini tasvirlab, dalillar keltirib qo'ying, qani fitna bo'layotgani. Magara O'zbekistonda fitna bo'lmasa, menga ayting mana hozir. Ayting men mana savolni beryapsiz-da, javobni eshitdingiz yo'q-da. Anfal nechinchi? Mana Anfal surasining 39-oyatiga, Tavba suralariga bitta ko'p savol beraman. Yo'q, siz bu oyatlarni yo bir chekka surib qo'yish kerak bo'lyapti. Yo'q, bo'lmasa olish kerak bo'lyapti. Siz olmayapsiz-da. Yuqorida o'zi olganingiz yo'q. Biz olamiz. Mana Anfal surasini men olib kelganman men. Men chunki Robbimning bitta oyatiga, bitta alif oyatiga men itoat qilib kelaman-da. Qilganman, alhamdulillah. Bundan kelamiz. Biz kerakini olib, kerakmasini otib ketadiganlardan emasmiz inshaalloh. Biz hammasini senga olamiz. Xo'p. Arabchasini bilmaysiz-a? Biz shu Anfal surasini eshitib men yugurib kelganman. Bu yerda mazlumlar baqir-chaqirlik yig'lab chaqirdi. Sizlar bu yerda fitna bo'lyapti, u bo'lyapti, mo'min. Siz Alaviy shiyalarni mo'min deya olasizmi?
Shiyalarni mutlaq kofir deb bo'lmaydi. Siz alaviylari bo'lsin, mana biz bilan qarshi musulmonlarga qarshi so'yayotgan, zo'rlayotgan, hattoki qizlarni qo'ymayotgan, bular mo'minmi? Yo'q. Vallohi bular kofir. Yo'q, siz nima muftiyimisiz? Alhamdulillah biz bilamiz. Alloh subhanahu oyatda eslatib qo'ydi. Qanday qilib Alini Allohga chiqarganlar, qanday qilib Zaynabni Allohga chiqarganlar, Zahro onamizni Allohga chiqarganlar, qanday bular mo'min bo'lish mumkin? O'shani iloh demasa, Zaynab onamizni iloh demasa, sahobalarni so'kmasa, Oysha onamizni haqorat qilmasa, ular ham kofir bo'ladimi? Bular endi kofir bo'lmaydi. Biz bilan janglayotgani so'kadi sahobalar, Umar roziyallohu anhu so'kadi. Siz kimsiz? Siz masalan, bo'pti, shariat bo'yicha siz savol berdingiz, oyatni ham eshitmasdan yangi narsaga o'tib ketyapsiz, do'stim. Tamam, mana shu oyatda Anfal surasi 9-oyatini gapiring. Nima? Siz men to'tiqushmanmi? Xohlagan joydan to'xtatib, xohlagan joydan o'tib ketadigan. Gaplashasizmi men bilan? Hali javob nima deysiz Anfal surasi? Siz eshitmayapsizki? Eshitmayapsizki? Bo'ldi, mana eshitmayman. Yo'q, menga hozir shiyalarga o'tib ketdingiz, ruslarga o'tib ketdingiz, Bashar Asadga o'tib ketyapsiz. Qur'on oyatini so'rayapsiz, javob beraman deyapman. Yo'q, sizni gapingizga kirib, men mo'minmi, bular kofirmi deyapman-da. Xo'p, oyatni so'raysizmi, mo'minmi, kofirmi? Singlingiz zo'rlab tursa-yu, sizlar bu yerda meni singlimni zo'rlayotgani yo'q bular. Meni singlimni yo'q, zo'rlamayapti. Siz bu yerda Shomda siz singlingiz yo'qmi? Shomdagi hammasi meni musulmonlar, singlim hammasi. Nimaga unda zo'rlasa zo'rlamayapti? Men sizga musulmondagi singillarimni, men sizga musulmondagi Idlibdagi singillarimni arabcha gapini qo'yib beraymi sizga hozir? Sizni qilayotgan ishingiz noto'g'riligini, siz Idlibdagilar emas ular, bo'ptimi? Idlibda ekanmi? Qara dakazat bormi? Boshqa bir yo'llab o'tirib nima qila olmayman. Bu yerda mana biz ham uylanganmiz, alhamdulillah, o'zbeklarga bo'lsin, ansonlarga bo'lsin. Hech qanaqa nimasi yo'q. Ketmanglar, iltimos, ular ketsalar Bashar biz zo'rlab tashlaydi deydi anson. Ketmanglar, iltimos deydi. Ha, endi eshitmas ekansizda. Hozir eshitaman dedingiz, maqsadingiz eshitish emas. Anfal surasini mana eshitdik dedim. Yo'q, siz hozir oyatni keltirib qo'ying. Allohning oyatini ochib kutib o'tiribman. Javob bermoqchiman. Siz Bashar Asadga o'tib ketyapsiz. Ruslarga o'tib ketyapsiz. Singillarimiz zo'rlayapti deyapsiz. Biz bu yerda singillarni qo'yasiz. Siz Anfal surasiga o'ting. U oyatmi? Anfal shuni aytyapman. Anfal surasiga javob bermoqchi bo'lganman. Siz boshqa tomonga o'tib ketyapsiz, eshitmayapsiz. Tamam, biz Anfal surasiga o'taylik. Xo'p, Anfal surasi. Chekadanda hozir Anfal surasiga keyin yana bor. O'zbekiston to'g'risida ham bor. Xo'p, O'zbekiston to'g'risida ham bor, to'ppa-to'g'ri. Qarang. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Fa in intahaw fa inna Alloha bima ya'maluna basir. Mana shu oyat. Ha? Tafsir Jalolaynda Jalolayndan o'qiysam maylimi? Alo. Jalolayndan o'qib bersam maylimi? Bismillah, siz nimadan o'qisiz o'qing, shu falsafasiga nima kelsin bu. Xo'p. وقاتلوهم حتى لا تكون يعني توجد فتنة شرك ويكون الدين كله لله وحده لا يعبد غيره فإن انتهوا عن الكفر فإن الله بما يعملون بصير فيجازيهم به deyapti mana. Bo'ldimi, ochib oldingizmi? Lug'aviy ma'nosi. Tafsir Jalolaynda Jaloliddin al-Mahalliy aytayaptilar. Va qatiluhum, ular bilan urushing. Qurolli jang bu. Hatto qachongacha bo'ladi? Hatto la takuna fitnatu, ya'ni fitna bo'lmagunga qadar. Fitnadan murod nima? Fitnadan murod bilasizmi nimaligini? Ayting. Hozir kofirlar fitna qilmasligi uchun, o'rtaga fitna tashlab mo'minlarni nima qilmasligi uchun. Nima qilmasligi uchun? Fitna nima? Fitnani bilasizmi nimaligini? O'rtaga fitna solib, ikki mo'minni bir-birini urishtirmasligi uchun. Siz tafsir Ko'p fitnaning ma'nosi. Mana shu oyatda nima? Mana shu oyatda nima? Fitnaning ma'nosi nima? Siz mana shu oyatni eshitib turib shart bordim deyapsiz. Sizda aldashgan bo'lib chiqsa hozir qaytib kelasizmi? Mushriklar, kofirlar
kofirlar ya'ni fitna qilib musulmonlar o'rtasini bo'lmaslik uchun aytdi. Qani bitta musulmonlar o'rtasida bo'lmasin degan oyat. Sizga savol, do'stim. Agar mana shu oyatni eshitib men Suriyaga keldim, mana musulmonlarga yordam beryapman, bitta oyatni eshitib yugurib keldim dedingiz, mana shu oyatga ko'ra siz qilayotgan ishingiz noto'g'ri bo'lsa, ya'ni musulmon iymoni bilan hozir tavba qilib orqaga qaytasizmi? Hozir xato qilgan bo'lsangiz. Yugurib Falastinga bora olaman. Siz oyatni masxara qilyapsizmi? Yo'q, masxara qilmayapman, chunki bu yerda Shomda fitna bo'ladigan bo'lsa, Falastinda fitna bo'lmayapti. Ya Falastin ham Shom. Men buni siz menga oyatda sekin nima qilib beradi, tasvirlab beradi. Meni ham javoblarim bor, men hozir kitobda o'qib o'tiribman. Yo'q, kelishib olaylik-da. Keyin men xato aytsangiz xatolarni to'g'rilab beraman. Kelishib olaylik-da. Kelishib olaylik-da. Ha. Kelishib olaylik-da. Agar o'sha fitna degan gapni ma'nosini bilmayapsiz. Ya'ni mu'minlar o'rtasiga fitna solish deyapsiz. Bu oyatdagi fitnadan murod shirk. Aha. Bu oyatda ko'zlangan maqsad shirk. Hatto shirk bo'lmaguncha Aha. ular bilan urushing deyapti. Agar ular to'xtashsa, shirkdan, kufrdan to'xtatsa, Alloh taolo kechiruvchi zot. To'xtang. Fa innalloha bima ya'maluna basir. Nima qilayotganingizni emas, nima qilishayotganini bilib turuvchi zot. Nima qilayotganlarini, ha? Qilayotganingizni emasda, oyatni xohlagandek bilolmaymiz-da, do'stim. Nima qilayotganlarini ko'rib turuvchi zotdir. Demak, to'xtatsa, ya'ni bu yerda qotala kalimasini arab tilida ma'nosi bor. Qotala bu ikki tarafdan bo'ladigan mujodalaga aytiladi. Ya'ni Alloh taolo bu yerda vaqtuluhum demadi. Vaqtuluhum hatta la takuna fitnatun demadi. Ularni to fitna bo'lmagunga qadar o'ldiringlar demadi. Nima dedi? Qotiluhum dedi. Ular bilan jang qiling dedi. Ya'ni jang. Ular jang qilsa jang qilasiz. O'rtada to shirk bo'lmagunga qadar. Agar ular to'xtatsa, to'xtaysiz. Alloh ularni nima qilayotganini o'zi biladi. Kofirlar to'xtagan yo'q. Yo'q. Endi siz nimaga o'zingizga buryapsiz oyatni? Hamma o'ziga tushiradi, masalan, sizlar o'zingizga turasizlar. Men tushunmayman. Bu oyat sizga, menga vaqt kelgan paytda ishlatadigan bu narsa emas. Bu oyat Allohning kalomi. Qotiluhum Waqatiluhum bu musulmon ummatining ish boshilari, muftiy fatvo beradigan masala. Siz o'zingizdan o'zingiz qo'lingizga Qur'onni ko'tarib olib, ana falon joyda musulmonlarga qarshi zulm bo'lyapti deb Xitoyga borib janjal qilishga haqqingiz yo'q. Ulamolarda, nima ashira muftiylarda, saroy mullalari bo'lsin, boshqalar bo'lsin, bundan ip o'tkazib olgan bo'lsa, shu endi nima qilamiz? Ularga qarab o'tiramizmi? Qayerda bor bundan ip o'tkazganini birinchi isbotlashingiz kerak. Siz tushunmagan narsalar kimnidir bundan ip o'tkazib oldi degan xulosani bermaydi. Bir, ikkinchidan agar o'shanday bo'lgan taqdirda ham siz o'zingiz fatvo berishga haqqingiz yo'q. Alloh subhanahu va taolo o'zingiz bo'lsa ham jang qiling degan. Qatta. O'zingiz yagona o'zingiz bo'lsa ham jang paytida bu oyat Badrdagi jang bo'lmasa nima o'yat bu to'y bo'lmayapti. Yo'q, ular bilan shartnoma bor. Shartnoma butun musulmonlar shartnoma buzilgan. Kim buzdi uni? Biz buzdik, ular buzdi. Yo'q, siz kimsiz deyapman. Siz islom ummatini, ya'ni ifoda qiladigan, siz gapirsangiz hamma sizga ergashib ketadigan ish yo'q-da bu yerda. Islom ummatining tamomiy jamoati bor. Hozir ikki bitta o'ziz bo'lsa ham oliy qilishni kerak-ku, to'g'ri? Oliy qilaman deb oyoq osti qilib qo'yayotgangacha. Qayerga borsangiz mu'minlar xormi? Hech ham xor emas. Mu'min xor bo'lishi mumkin emas. Siz Qur'onda oyat bor. Qur'onda oyat bor. O'zim yurganman, juda ko'p yurtlarni ko'rganman men. Qur'ondagi oyatga qarshi chiqyapsiz. Do'stim, Qur'ondagi oyatga qarshi chiqyapsiz. Mo'min odam xor bo'lmaydi. Mana oyatni biz oliy qilaylik, Robbimizni bir dona kalimasi bo'lsa ham oliy
Oliy qilmayapsiz-da. Oliy qilolmayapsiz-da. Nima qilyapsiz? Siz Qayerga borsak oliy bo'lmayaptimi? Afg'oniston oliy bo'lmadimi? siz Afg'onga bordingizmi? Afg'onda bo'lmasak ham bizni birodarlarimiz bilmaysizmi Afg'ondagilar? Afg'on sizni qabul qilmaydi. Gaplashtiramiz ular bilan. Birodarlarim bor, aloqada maqlayapmiz. Biz ham gaplashib turamiz. Afg'on birinchi bizga keldi, bilasizmi? Endi bo'ldi Afg'oniston endi sal oyoqqa turib olgandan keyin birodarlar bo'ladi. Endi ularga nima qilasizlar? Yo'q. Afg'oniston sizni oldingizga borgani yo'q. Afg'oniston Amerika chiqib ketishdan oldin birinchi bizni oldimizga keldi, O'zbekistonga keldi. Birinchi biz O'zbekka hamma o'tkazib qo'yib ketdi-yu. nima deganim? Endi aytyapman-da, so'q bir qari soqoli bilan keldi, uzun yaxtalar bilan tapchilar bilan keldi, zo'r kuch oldilar, oldin qamardilar. Kim Nima bo'ldi endi? qanaqa qilib elchini qamaydi? Qaysi elchini qamagan? Biron yerda siyosat qilib bir mo'minni ozod qilganini ko'rganmisiz? Bir yerga ega bo'lganini ko'rganmisiz? Ha? Ko'rgan? Faqat jang bilan bo'lmagan. Yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janglar bilan. Yo'q. Salohiddin Ayyubiy rahimahulloh jang bilan olmadimi falas? Yo, Falastinni oldida siz hozir siyosat qilganlar ham bor-da. Siyosat qilganlari ham bor-da. Masalan deylik, Indoneziya bilan Malayziyada umuman jang bo'lmagan. 99% musulmon aholi shunday qabul qilgan. Jang bo'lmagan. Endi musulmon kuchi bilan borganiga haybatni ko'rgandan keyin hammasi o'tiradi. Yo'q, haybat bilan bo'lmagan, tijoratchilar borgan. Tashlaydi bular deydi. Yo'q, qurol bilan bormagan. Qurol bilan bormagan, tijorat uchun borishgan ular. Tijorat qilib Rossiyaga borib chekizib qo'yishi kengga. Ay kallangdan akang aylansin. Kallangizdan. O'zi mana shu kallali odamlar yuribdi shu tomonda. Ongni qaranglar. Hozir hech qanaqa kalla. Bu yerda men prosta asabiylashib ketyapman. Asabiylashmangda. Hozir mana shu kofirni yonma olayotganda asabiylashib. Hozir kofir yonma oldimmi? Asabiymiz. Sizni tarafingizda oldimman. Siz oyati karimada oyati karimada vaqatiluhum hatta la takuna fitnatun oyatini fitnani ikkita mo'min o'rtasiga kofir soladigan narsa dedingiz. Tafsirda boshqa narsa bo'lib chiqdi. Fitna degani shirk degan. Hatto shirk bo'lmagunga qadar. Endi bu oyatning davomini aytayapman. Mana javob eshitmayapsiz. Bu oyatni eshitmayapsiz. Men sizga حدثنا بشر قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد عن قتادة قوله وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة يقول قاتلوهم حتى لا يكون شرك ويكون الدين كله لله حتى يقال لا إله إلا الله عليها قاتل نبي صلى الله عليه وسلم وإليها دعا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oyatda arabcha aytganingiz bilan bizni eshitib turgan birodarlar tushunmayapti. Nechta yuzta turganmiz yani. O'zbekchaga ta'sir qilib ayting. Shuni aytyapman-da, o'sha arabchani tushunmaganingiz uchun borib birovni qo'lida o'zingiz bilmagan holda birovni qo'lida o'ncha tosh fitna tugamaguncha siz aytmoqchi. Qaysi fitna? Va kofirlar shirk qilmaguncha. Hozir endi bildingiz-ku. Qani biron bir mamlakat bormi-ki shirk qilmaydi? Yo'q. Va ining tahav borku, ki oyati davomida. Oyatning davomida va ining tahav kelyapti-ku. Agar to'xtasalar degan. Nimadan to'xtasalar? Qani to'xtagani yo'q bu. Qani to'xtagan? Shartnoma tuzsa to'xtagan bo'ladi. Shartnoma qilsa to'xtagan bo'ladi. Shartnoma kofirlar bilan shartnoma yo'q. Nimaga yo'q? Payg'ambarimiz Hudaybiyada kim bilan shartnoma qilganlar? Payg'ambarimiz Hudaybiyada kim bilan shartnoma qilganlar? Payg'ambarimiz da'vatdagi kofirlar erkak kofirlar bo'lgan. Nimaga olib qaraganda hozirgi kofirlar gapira turmaydi, bilmaysizmi? Demak, demak urush bo'lmaydi deb turib, shuni jang boshlashaveradi-yu. Demak, o'sha payg'ambarimiz paytidagi oyatlar hozir ishlamas ekanda sizga. Ishlaydi, hammasi ishlaydi. Mana Rasululloh payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ular bilan shartnoma tuzdilar. Hozir siz kofirlar bilan shartnoma yo'q deyapsiz. Siz kimsiz? Siz kimsiz? 2 milliard musulmon. Yo, sizni amiringizni ham ulamolar tan olmaydi-ki. Sizni amiringiz kim? Juloniymi? Ha, kim? Juloniymi? Juloni. Muhammad Juloni. Ha? U kishi Turkiya bilan hozir shartnoma tuzdi. Nima bo'ldi?
Turkiya bilan shartnoma tuzdi. Ikki dushman bilan urushyapsiz. Ikkita dushmaningiz borda. Qaysi birini olasiz? Sen yaxshi bilan shartnoma qilib, yomonni urib olasiz birinchi, keyin uni tashlaysiz. Sizga bu o'yinchoqmi? Uni olaman, keyin uraman, buni olaman deydigan. Do'stim, Keltironing oyatlarni. mana keltiryapman. Siz eshiting. Siz Javloniy deyapsiz, Juvloniy deyapsiz. Shu odam Turkiyani shartnomasi bilan Idlibda hozir realni ishlatyapsizlar. Turkiyani pulini ishlatyapsizlar. Turkiyani pulini ishlatyapsizlar. Basharni ishlataylik. Yo'q, sizlar hali Idlib islom davlati deb e'lon qila olgani yo'q. O'shanga e'lon qilamiz. hali qilmadinglarmi? Jang qilib e'lon qildi. Yo'q, Afg'oniston jang qilayotgan paytida ham islomiy davlat edi. Ular e'lon qilib qo'ygandi. Hozir ham ularga kim bostirib kirsa ham biz islomiy davlatmiz degan e'lon qilib bo'lgan. Siz mana hozir bu yerda ko'pchilik eshitib turibdi-da. Do'stim, e'lon qilmagansizda, demokratik asoslarga amal qilyapsiz. Yo'q, demokratik asoslarga amal qilyapsizlar. Siz bilmaysiz, chunki siz arabchada umuman demokratiyaga amal qilmaymiz, alhamdulillah. Yo'q, Idlibda demokratiya-ku. Idlibda ko'rganda gapirasiz. Men sizni yoningizda o'rtoqlarim bor. Sizni yoningizda mening tanishlarim bor. Muhiddin Jabal Turkmanga nimaga chiqib ketdi? Kim? Muhiddin. Bu siz tanishingizmi? Yo'q, uni yonidagilar bor, tanishlarim bor. Kim ekan tanish? Yo'q, aytsam sizlar uni quloq deb so'yasizlar. Biz so'ymay qo'yganmiz. So'ya olmaysizlar-da. Sizga so'y desa so'yasiz. So'y desa so'yasiz. Siz faqat o'tda qo'g'irchoqsiz. Sizni tur desa turasiz, o'tir desa o'tirasiz. Bir robot kelsa robotga bo'lasiz. Siz jangda so'yamiz. Nima qilmay hali sizlarni ham so'yamiz inshaalloh. Robbim yetkazsin. Hali sizlarni ham so'yamiz. Bitta SMBga qaratib qo'yib, bitta sizga qaratib qo'yib, bitta SMBdan bittasini qilib so'yib ketamiz. Hali u kunlarga ham oz qolyapti inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha fitnalar haqidagi hadisda, mutawatir hadis deydi ulamolar. O'sha bir jamoat chiqadi, yosh bo'ladi, aqli past bo'ladi, bizni tilimizda gapiradi, xoyrul bariya bo'ladi, xoyrul bariyani gapini gapiradi, musulmonlarning gapini gapiradi, lekin butparastlarga tegmaydi, musulmonlarni o'ldiradi deganlar. Payg'ambar alayhissalom. Ya'ni biz musulmonmiz. Qur'on haqida, oyat haqida gaplashyapmiz. Oyat haqida savol beryapti. Hozir ovozini o'chirib qo'ydim. Oyat haqida savol beryapti. Savolda hatto fitna bo'lmagunga qadar jang qilishga buyurilganmiz. Mana shu oyatni eshitib keldim deyapti. Men unga aytayapmanki, "Hey do'stim, mana shu oyatni noto'g'ri tushgan bo'lsangiz, tushungan bo'lsangiz, hozir tavba qilib qaytasizmi desam, dovdirab qolyapti. Nimaga? Bular to'g'ri narsani ko'rsatib bergan taqdiringizda ham orqaga qaytmaydi. Nimaga? Chunki samimiylik yo'q, xolislik yo'q. Bular qo'lga tushgan odamlar. Qur'ondagi oyat u aytayotgan fitna emas ekan, shirk ekan. Bu oyatning sababi nuzuliga ham kelyaptimi? Bu oyat nimaga nozil bo'ldi? Nima sababdan nozil bo'ldi bu oyat? Bu oyatning makoni, manzili qatga aloqador. Yuqorida savol berdi, e'tibor bergan bo'lsanglar. Yuqorida nima dedi? Oyatni hammasiga amal qilsak bo'laveradimi dedi. Men aytdim, mutlaqi bor, muqayyadi bor, to'g'rimi? Nasx bor, mansux bor, om bor, xos bor. Bularni gapirsam yo'q deyapti, o'tib ketdi. Endi qaranglar. Mana bu oyatlar dastlab Badrdagi jangga aloqador, Uhuddagi jangga aloqador. Badrda, Uhudda nima bo'ldi? Payg'ambar alayhissalatu vassalomning 300 dan oshiq sahobalariga 1000 dan oshiq kofirlar ro'baro kelib qoldi. Ana shu vaziyatda ular bilan hatto bu fitna bo'lmagunga qadar urushinglar deyapti. Alloh taolo. Urush vaziyati. Lekin Makka mushriklarini bizga taqqos qilyapti. Bir kun boramiz, O'zbekistonda sizlarni so'yamiz deyapti. Biz Makka mushriklarimiz bularning nazdida. Bular o'zi birodarlar eksponat. Mana siz uchun bo'lyapti bu narsalar. Siz buni vaziyatini ko'rib, bu holatni o'rganib, demak, mana shu vaziyatga tushsak, kallamiz shunaqa holatga tushib qolsa, demak,
birovlarning qo'lida mardikor bo'lib qolar ekanmiz deyishingiz uchun buni eksponat qilib ko'rsatyapman. Ko'rayotganlardan 99.9% odam ko'rib turibdi. Bu odamda haqiqatni isbotlab bergan taqdiringizda ham qabul qilmaslik instinkti bor. Samimiy odamlar emas. Mana shularning ajdodi aytgan payg'ambar alayhissalatu vassalomga kelib adolat qil degan. Shularning ajdodlari borib Hazrati Aliga qarab sen kofir bo'lding degan. Tavba qil degan. Bo'lmasa senga qarshi jang e'lon qilamiz degan. Mana hozir bizning ahvolimizni bizni shirk mushrik deyapti. So'yamiz deyapti. O'zbekiston niye? Qatdan fatvo oladi bular? Kim bularga? Kim bularga fatvo beradi? Qayerda fatvo bergan bularga? Bizi Muhammad Javloniy bizniki deyapti. Voy Muhammad Javloniy Turkiya bilan kelishdi. Turkiya bilan kelishgan shartnomasi bo'yicha nimaga Turkiyani urmayapti? Chunki kelishdi. Demak, kelishgandan keyin urib bo'lmaydimi? Butun musulmonlar kelishgan masalaga bitta Girgitton kirib olib buzishga haqqi yo'q. Girgittonjon, haqqingiz yo'q sizda. Mana shu oyatni bildik, arabchasini bilmaymiz, o'zbekchasini eshitib keldik. Demak, lo'q bo'ldingiz. Kechirasiz-ku, sizni lo'q qilishdi demak. U oyat urush vaziyatiga tegishli. Urush bo'lyapti-yu. Siz o'sha yerdan ketsangiz, ular kelishib oladi. Sizni misol qilib urush qilishyapti. Mana. O'zi siyosiy, geopolitik vaziyat. Bashar Asadni strukturasini, mana hozir Qozog'istonda bo'lgan hodisani arab bahori qilib O'rta Sharqda amalga oshirishgan edi. O'rta Sharqda Yamanni rasvo qilishdi, Iroqni rasvo qilishdi, Iordaniyaniga hujum qilishdi, hamma narsani ko'tarishdi, xalqni ko'tarishdi. Xalq, Jayshul Hur demokratik jamoat. Bular bilan birga hozir. Demokratiyani qo'llagan jamoat. Ular Bashar Asad ketsin, so'z erkinligi deb miting qilib chiqishdi. Miting natijasida mana Qozog'istonda miting qilib chiqishdi-yu, chiqdi. Gazni kamaytirib ber, svetni kamaytirib ber dedi. Narxini, benzinni kamaytir. Bo'pti desa, orqasidan jang boshlanib ketdi. Qurol tarqatishyapti. Videolar turibdi, mashina bez nomer mashinalar kelib qurol tarqatyapti. Olib otish boshlanyapti. Nima bo'ladi bu? Mana shu, agar hozir shu o'tni alangalatib olsa, mana unga o'xshagan bolalarni o'sha joyga jamlab olsa, ketdi. O'rta Osiyo bahori deb boshlashadi. Xuddi shunaqa boshlashdi. Orqadan anglichanlar, ularda anglichanlar pul berdi, qurol berdi. Jayshul Hurri aytdi, orqalardamiz dedi. Jayshul Hurri kattalari Angliyaga borib ofisda o'tirib olib boshqardi bularni. Jang ko'tarilib ketdi, urush bo'lib ketdi. Bashar Asad qochib ketmadi. Qolganlar qochib ketdi-da bir ikkitasi. Bashar Asad qochib ketmadi. Rossiya kelib yordam berdi. Chunki shartnomalar bor. O'sha shartnomalarni buzib bo'lmaydi. Musulmon hech qachon buzishi mumkin emas. Kofir buzsa wala taxun man xonaka deganlar payg'ambar alayhisalom. Xiyonat qilganga xiyonat qilma deganlar. Musulmon buzmaydi. Hudaybiyada 10 ta sulhni tuzganlaridan keyin Abu Jandal zanjirlarni sudrab kelgan. Kelib, "Yo Allohning rasuli, men musulmonman, qochib keldim" deganda payg'ambarimiz aytganlar, "Men shartnomaga qo'l qo'yganman, sen qaytasan" deganlar. Mushriklarga berib yuborganlar Abu Jandal musulmon edi. Berib yuborganlar, "Men shartnomaga qo'l qo'yganman, buzmayman" deganlar. Desam nima deyapti? U paytda Rasululloh paytida shunaqa bo'lganda, kofirlar erkak bo'lgan deydi. Boshida nima deyatdi? O'sha paytdagi Qur'on hozir ham amal qiladimi deyatdi. Bitta aylanib, o'sha paytdagi payg'ambarimizning sunnatlari hozir amal qilmay qoldi bunga. Hozir shartnomani buzaveramiz deyapti. Keyin nima bo'ldi? Keyin do'stim, birodarim. Keyin o'sha jangi jadaldan Jayshul Hurni kattalari pushaymon qildi. Aytdiki, biz endi Asadni bosib hukumatini olamiz deganimizda qurol yarog' olib qo'yishdi, bermay qo'yishdi bizga. Qirilib ketdi qancha bolalarimiz. Keyin atrof chekadan jamoatlar ko'p edi. Ishib chiqarishdi, Iroqni rasvo qilishdi. Jayshul Hur alohida jamoat, Jabhatun Nusra, Ahror Shom bor, Hay'atut Tahrir Shom bor. Bular hammasi jamoalar
parokanda bo'lib turgandi. Bularni bitta jamlandida ularga odam chaqirish boshladi. O'zbeklar O'zbekistonga chaqirdi. Alloh rahmat qilsin. Vafot etib ketdi Abdulloh Buxoriy. To'xtamay chaqirardi. Turkiyaga boradi, ularning gapi bilan kirib ketadi. Abdulloh Zufar to'xtamay IShIDga chaqirdi o'sha paytda. Bu da'vatchilar o'tirgan havorijlar. Chaqirishdi. Demokratik huquqlar bilan boshlangan janjal jihod nomiga aylantirildi. Nimaga? Jihod nomiga aylantirilsa, urush davomiyroq bo'ladi, uzoqroq yoradi, ko'proq odam o'ldiriladi. IShID proyektini qovoq ari uyasi deb nomlagan. Buni tuzgan odamlar. Nimaga? Hamma yig'ilib keladi, bitta o't qo'yib yuboradi. Endi birodarlar, do'stlarim, mana shu odamning gapini eshityapsiz. Bola bu. Gapini eshityapsizmi? Mana shu oyatga ko'ra keldim deyapti. Oyatga ko'ra buni gapi noto'g'ri bo'lib chiqyapti. Endi nima qilish kerak? Samimiy bo'lsa tavba qilish kerak. Tavba qilish kerak, samimiy bo'lsa. Agar samimiy bo'lmasa, bu gapni aylantirdi deb qo'yadi. Men aylantirganim yo'q. Oyatning o'zini javobini berdim. Sababi nuzulni aytdim. Sababi bor buni. Janjal bo'lib turgan paytida ular bilan to shu to'xtaguncha jang qilasiz. To'xtasa shartnoma qilsa jang qilinmaydi. Hatto shirk to'xtaguncha jang qilasiz deyaptimi? Qur'onda boshqa oyatda Wal muhsanatu minallazina utul kitaba min qablikum degan, sizlardan oldingi muhsanot bo'lgan, zino qilmagan ahli kitoblarning ayollariga uylaninglar degan. Nikoh halol degan. Ya'ni ularning nikohi halol degan. Ular Isoni Allohning o'g'li deydi, mushrik. Lekin nikohi joiz. Boshqa amallari qabul qilmaymiz. Nikohni shariat joiz deyapti. Bu oyatni umumiy tushunib olsa nima bo'ladi? Qur'onda mana bu oyatiga qarshi ketgan bo'ladi. E'tibor beryapsizlarmi? Qur'on oyatlari, hadis shariflarida qatlga tegishli, jihodga tegishli masalalarni ko'tarib yurgan odamlarning saviyasini ko'ringlar. Endi bu bechorani ovozidan tanib qolsa, ichkaridagi odamlari buni xafa qilishadi. Nimaga? Saviyang yetmasa nima qilasan kirib deydi. Qovun churib rasvo qilding-ku deydi. Bilmagan narsangni nima qilasan shu bilan gaplashib deydi. Buni xabari keladi hali. Inshaalloh u yoqda bizning birodarlarimiz bor. U birodarlarimiz dastlab shunga o'xshagan bo'lgan. Bizni yomon ko'rgan, gapimizni qabul qilmagan, borib qolgan, qo'li bir ikkitasini qonga botgan. Endi qaytaman desa sen quloqsan deb uni mazasini qochirishibdi. Bir qanchasini. Vaziyatni ko'ryapti-da, nima qilyapti? Majbur yuribdi o'sha yerda. Vaziyatni menga o'zlari chiqarib aytishyapti. O'zlari. Mana shu ahvoldamiz deyapti. Men ba'zi jamoalar bilan gaplashdim, kelishdim hattoki. Ba'zi jamoalar bilan. Nima deb? Ba'zi jamoalar Idlibdan Turkiyaga o'tmoqchi bo'lgan birodarlarimizni olib chiqib berish harakatida. Turkiyaga kelgandan keyin u yoqdan O'zbekistonga kelish yo'liga yordamlashaylik deyapti. Ya'ni bunaqalar bor shu ichkarida o'zida. Bolalar bechoralar, bular bechoralar qurbon odamlar mana shular. Idlibda Turkiyaning lirasini ishlatyapsizlar desam, nima qilaylik, uni ishlataylikmi deyapti. Asadni ishlataylikmi deyapti. O do'stlar, Idlib Suriyaning joyi edi. Turkiya oldi uni. Bu gapni o'sha ichkarida yurgan, Idlibda yurgan katta-kattalar bor-ku, o Jabal Turkmanga chiqib ketgan Kavkaz jamoasi, Uyg'urlar jamoasi kattalar shuni e'tiroz qilyapti. Turkiyaga biz asl tushib bo'ldik-ku, biz nima qilamiz bunaqa ishni deyapti. Qayoqqa boramiz bu bilan oqibatda deyapti. Buni tushunmaydi bular. Turkiya siyosati o'zini geopolitik rejasi bor. Turkiyani Lozan shartnomasi bor. Turkiyani Suriya bilan o'rtasida oldi berdisi bor. Yunonda tuzilgan shartnoma bor, Savur shartnomalari bor. O'sha shartnoma asosida ketyapti Turkiya. Chegarasidagi bo'ladigan hodisalarni imkon qadar yollanma. Mana bu bechoralarga o'xshagan bolalar bilan hal qilsa Turkiyaning davlatiga foyda. Nimaga? Bu bechora agar bir joyda o'lib ketsa, hech kim buni orqasidan yig'lab borib hukumatga muammo qilmaydi. Lekin
Turkiyaning o'zini askarlari bularni o'rniga bo'lib halok bo'lsa, ota-onasi chiqadi miting qilib. Ota-onasi chiqadi. Muammo tug'iladi. O'sha muammoni yengil yechimlardan bittasi mana bu jamoalarni Hay'atut Tahrir Shom jamoasini ostida ushlab nazorat qilish. Hay'aga itoat qilmaganligi uchun urdi hay'a. Men yaqinda ko'rsatdim sizlarga. Qancha birodarlarni urdi. Hay'a urdi. Mana shu bolalar ham borib urgan, musulmonlarni urgan. Buni tushunish uchun saviya kerak edi. Bu bechoralarda saviya yo'q. Nima qilamiz endi? Bu bechoralarda saviya yo'q. Men bitta narsa ko'rsatay deyman, bu yerda. Ustoz Abu Saloh. Tabbay. Abu Saloh o'zida ham so'rashi nima bo'lgan? Abu Saloh haqida gapirdim men o'tgan safar. Menga telefon beringlar. Qo'yib beraman. Ayollar singillarimiz nima dedi hozir? Singillarimiz nima dedi? Beylar sizlar chiqib ketsalar bizni zo'rlaydi deb aytdi. Shunaqami? Hozir ko'ramiz. Hozir ko'ramiz. O'sha singillarimiz nima deganini qo'yib beraman hozir. Hozir. Mana bu yerda bitta Rayhona Bono degan qiz yozyapti. Ahmadiylarni chorli qildinglar, javob bera olmasdan kofir qiyomat kuni. Javob berdik-ku. Javob berasizlar. Javob berdik-ku. Javobni eshitish uchun saviya kerak. Biz ham jonlidan ko'rsatamiz birodarlar. O'zingizga to'qib olgansizlar deydi. Labbay? Mana. فقد خرجنا على طاغية كبشار ولن يعجزنا بعض الصبيان كالجولاني ومخابراته الجوية. Erdo'g'on va Kersmers degan o'sha Amerikani maxsus odamlari ga xizmat qilayotganinglarni deyapti bu ayollar. Hamma ko'rib bilib turibdi deyapti. Biz tog'ut bo'lgan Bashor Asadga qarshi chiqqan edik. Bizni yosh bolalar, mana Jo'loniyga o'xshagan yosh bolalar bizni ajablantira olmaydi. Ya'ni nima demoqchi? Bularni qilayotgan ishi to'g'ri emas deyapti. Bizni himoya qilishinglar kerak edi deyapti. Bu Idlibdagi ayollarni o'zi. Ularning boshida turgan Qahtoniy ham. Har bitta aloqani oxirida aytaman deyapti. Bularning o'rtasidagi aloqani ko'rmayapsizlarmi? Turkiya bilan Jo'loniy o'rtasida, Qahtoniy o'rtasida, Erdo'g'on bilan Amerikaning o'rtasidagi aloqalarni ko'rmayapsizlarmi? Sizlar bizni himoyamiz qilmayapsizlar-ku deyapti. Oxirida aytadi: "Alaysa fikum rajulun rashid." Ala tarawna shatman nisa va i'tiqalil mujahidin. Ala tarawna shatman nisa va i'tiqalil mujahidin deyapti. Ha, o'sha Turkiyaning askarlari bizni ayollarimizni so'kayotganini, erkaklarimizni qamayotganini ko'rmayapsizlarmi? Ayollar aytayapti. ألا ترون الذل عند أعتاب الضابط التركي والهوان عند إطارات الدوريات الروسية التي O'zi musulmon xor bo'lmaydi. U gapni eshitgani yo'q mana bola. Asli musulmon xor bo'lmaydi, lekin bu ayol aytayaptiki, ko'rmayapsizlarmi? Turkiyaning askarlarini oldida o'sha Idlibda yurgan ayollarimiz, bolalarimiz, erkaklarimiz xor, havon bo'lib, ya'ni oyoq osti bo'lib yotganini ko'rmayapsizlarmi? يحرسها فصيلكم أليس فيكم رجل رشيد Axir sizlar ularni himoya qilishinglar kerak edi-ku. Sizlar himoya qilishinglar kerak edi.
Lekin sizlarning ichinglarda biror dona to'g'ri odam bormi deyapti. Sizlarning ichinglarda biror dona to'g'ri odam bormi deyapti. Mana ularga qarshi chiqqan odamning ahvoli, musulmon odam bu. Ularga qarshi chiqqan o'sha Hay'at Tahrir Shomga qarshi chiqqan bolaning ahvoli. Mana shu bola. Mana Jabal Turkmandagi musulmonlarni uryapti Hay'at Tahrir Shom. Mana u bechora mardikorlarni ishlatyapti shunda. Mana u amir o'lgan holat. O'ldirishdi uni. Bular bizni so'yamiz deyapti-yu, o'zlarining ichida bir-birini so'yib, bir-birini o'ldiryapti. Endi hammasi emasda, insof qilaylik-da, bu bolalar ularga qarshi chiqqani uchun. Yo'q, sizlar demokratiyaga qarab ketyapsizlar. Biz islom davlatini e'lon qilishimiz kerak degan edi bular. Hatto yozyapti. Al-Amirul Kalb Abu Husayn Urduni. Mana. Al-Amirul Kalb Abu Husayn al-Urduni. Al-Amirul Kalb deyapti. Bizni haqorat qilayotganiga ajablanmang. O'zlarining ichidagi amirlarni ham kalb deyapti. It bu deyapti. Abu Husayn Urduni. Mujohid, buni ham mujohid deydi o'zini. Uni ham mujohid deydi. Al-Halik Marwan Abu al-Mu'tasim. Al-Halik deyapti. Halok bo'lgur, haqorat qilyapti. Al-Amirul Kalb Abu Qutayba Zulyat al-Maqtu'a. Qo'li kesilgan Abu Qutayba it amir deyapti. Mana sizlar teskari ko'rsatyapti-da. Lekin men shuni o'qib beryapman. Bularni deyarli hammasini o'ldirishdi. Hammasini o'ldirishdi deyarli. Videolar ham bor, sizlarga uni qo'ymay 20+21lik. Xo'p. Ana bola gapimizni eshitmaganiga o'chirib qo'yadi, men chiqib ketdi shekilli-ga. Ha, chiqib ketdi. Bu videoni ko'rishadi, ko'rib turibdi. Hozir yana kimdir orada gap qo'shyapti-yu, ovoz berasiz menga? Qiz boradi, yo'q, men gapirmayman. Yo'q, u qizga emas. Mana bilan gaplashayotganimda salom berdi-da, u ham o'sha atrofda o'tirganga o'xshadi. Bu qizimizga u o'shani mikrofonni o'zidan gapirdi. O'sha telefonni o'zidan kelib shekilli ovoz. Qizimizga aytib qo'yaylik, biz qochganimiz yo'q. Mana bu bolani ham boshida ovoz beryapmiz, savol beryapti, oyatdan savol beryapti-da, javob berishni boshlasam, Rossiya, singillarimiz, Bashor Asad qilib boshqa mavzularga sakrab ketyapti. Oyatga javob berishni boshlaganimizda, oyatda xato tushunganligini aytsak, yana boshqa tomonga sakrab ketyapti. Demak, birodarlar, ba'zi odamlar gapni olmaydi. Olmagani uchun uni biz vaqt o'tkazib, gapni aylantirib o'tirishligiga imkon berishimizni ma'nosi, mantig'i, matrasi qolmaydi. Biz nima qildik? U ana fe bilan turuvdi-ku, hozir ovozini ochib qo'ydim. Ana qani akasi, shu yerdami? Ular men kirmasimdan oldin nima deyatdi? Bismillah. Iso alayhissalom o'lgan. Qur'onda o'lganligini aytgan deyatdi, to'g'rimi? Men kirib aytdim. Iso alayhissalom o'lgan degan oyatni keltir. Desam, inni mutawaffikani keltiryapti. Xo'p, shu inni mutawaffikani Ibn Abbos inni mumituka degan. Mana Maturidining tafsirida aytgan deyapti. Xo'p, bitta shu emas-ku. Keling buni batafsil o'rganamiz. Nimaga siz o'zingizga xohlagan narsanigina chinchilab olib, o'shadan foydalanyapsiz? Insof. Ilmni nimasi bor? Nomusi bor. Ilmga amal qilishimiz kerak, ilmni hammasini olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda nima dedi? Atakfuruna bi ba'dil kitabi va atu'minuna bi ba'dil kitabi va takfuruna bi ba'd. Kitobni ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi? Tamomiy o'rganmaymizmi hammasini? Mutawaffiyga qayerda kelgan bo'lsa, hammasini o'rganmaymizmi? Nimaga o'ziga kerak joyini olib turib, shunga urg'u beryapti va bizni aldayapti. Agar men shuni o'qib bermasam, ko'p odam o'ylaydiki, ha, Abror Muxtor Ali Ibn Abbosning gapini ko'rmagan ekanda deydi. Ko'rganmiz. Ibn Abbos radhiyallohu anhumoning gapi bitta gap. Uni davomi ham bor.
3 soat o'ldirganiga ishlatiladi u gap deyapti. Lekin qayta tiriltirgan deyapti. O'sha aynan o'sha tafsirda. Endi biz masalaga ilmiy yondashaylikmi yoki nafsoniymi? Bahsdan maqsad kimnidir mot qilib qo'yishmi? Yo'q. Ilmiy yondashamiz. Qabul qilganlarga Allohning rahmati bo'lsin. Qabul qilmaganlarga iloji yo'q. Payg'ambar tushuntira olmagan. Boshqani qo'yavering. Payg'ambar tushuntirganda, payg'ambarning gapini olmagan. Biz kimmiz? Olmaydi, zotan olmaydi ular. Xo'p. Anu fe chiqib ketdimi? Fe turadi-yu. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Uzr boya gap kirganimda o'zi tushunmay qoldim. Shu sizni kanalingizni kuzatayotganda qo'shildim. Boya bolani gapiga gapirmoqchi edim-da, endi tasdiqlash maqsadida. Endi siz tarafda bo'lib turibdi, albatta men o'zi o'zimda o'qiyman, o'zi o'zbekistonlik, sizni ustozlik bilamiz, Abdulla Dovudlar ustozlik bilamiz. Hammamiz Alloh rozi bo'lsin, ustoz, bitta ko'pchilik hammamiz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Endi biz siyosatni ham ko'rib turganimiz uchun gaplaringiz %100ligini tasdiqlaymiz o'zimiz ham. Chunki ham bu yerda o'qib va ko'rib turgandan keyin boya aytmoqda o'sha Malayziya, Indoneziyaga borib turib qurol-yarog' ishlatmasdan siz bo'lgan dedingiz-ku, endi to'g'ri gap. Endi turmaydi deyapti masalan, lekin shuni aytmoqchi edim, o'zimning o'rtoqlarim bor, ingliz o'rtoqlarim bor. Birortasini masalan o'zim gaplashganman, tushida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rganlar bor orasida. Inglizlarda ustoz shu musulmonlar xulq odobini ko'rib islom dinini qabul qilgan. Oldingi hayotida endi hozir ana uchun aytib bersam, nima deydi, ibrat uchun o'zi gangster bo'lganda bola, o'zi bola gangster bo'lgan. O'zi o'tirib ham chiqqan, qamoqda o'tirib ham chiqqan, keyin o'sha bilan birga masjidga chiqardik-da, tarovatlarga chiqardik birga. O'shanda aytib beradi. Shunaqa endi odobli bola bo'lib ketgan. Hozir ko'rsangiz, onasi telefon qilib qoldi. Oldida turgan vaqtimda ismi hozir Ibrohim, ismi hozir o'zbek bola. Keyin aytyapti, do'stim deyapti, onam telefon qilyapti deydi. Onasiga aytyapti, onajon shunaqa endi onajon deb gapiryapti-da. Do'stim haqqimga duo qil, onam islom diniga kirsin deyapti-da menga. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rganman deyapti-da menga aytyapti. Shunda jannat ko'rdim deyapti-da, shunda deyapti. Shundan keyin aytyapti, men shundan keyin ishonchim komil bo'ldi. Islom diniga kirishimga deyapti, bitta Kavsar surasini tafsirini eshitganim yetgan dedi. Bitta Kavsar surasini eshitganman dedi. Shundan keyin ustoz aytadi, nahotki bu dunyoda bekorga yaralmagan ekanmiz deb xursand bo'lib ketganda. Endi bular ichi bo'sh bo'lib qolgan ustoz. Men o'zim inglizlar bilan gaplashaman. Yangi 25-yilda masalan Iso alayhissalom tug'ilgan deb nishonlashadi. Endi bularga men argument bilan ko'p keltirganman, juda tortishganmiz-da. Keyin ko'pchilik tan olmaydiganlar bor, o'zi ignorant deydi. Bunaqalar tan olmaydi. Oxiri tan olgan o'zi bizga ishga bahona bo'lsa bo'ldi deb do'stligisi. Oladiganlar lekin oladi shunaqa. Keyin bu bola aytib ona aytyapti, onasini o'zi aytyapti. Bu o'g'lim masjidga bor, 5 mahal bor deb. Ona endi shunaqa xursand, oldin bir tiyinga olmagan bolasi endi nima deyapti? Endi onajon degandan keyin o'zi islom dinini qabul qilyapti, lekin bolasiga masjidga bor deyapti, to'xtovsiz. Ustoz, men buni ertak yoki masalan o'zim hayotimda bo'lgan voqeani aytyapman. Masalan, o'zim o'rtog'imda yaqin. O'shanaqa endi ko'pchilik ishonmasligi mumkin. Shu narsa meni hayotimda bo'lgandan keyin subhanalloh dedim-da, endi oldinlari men eshitganman, mana sizning gaplaringizni eshitganman, endi 100%lik masalan haqiqatligini o'zim shu yerga kirib ko'rdim. Islom dinini qabul qilgan inglizlar juda ko'p, shunchaki musulmonlar odob axloqini ko'rgan baribir. Masalan, o'zim masalan masjidga chiqamiz, Londondagi eng katta masjidga chiqamiz. Kirsangiz, ingliz bolachalar yugurib yuradi. Ingliz bolachalar, ingliz erkaklar masalan, ular bir taqvoga kirsa juda qattiq kirishib ketishar ekanda. Masalan, u bola ham gangster bo'lgan, hozir ko'rsangiz, masalan, mendan yaxshi, ko'pchiligimizdan yaxshi uncha-munchaga. Maşallah. O'shanaqa keyin yana boshqasi ham bor. Bir kuni ishda turibmiz, ishda o'qishdan bo'sh vaqtda ishlaymiz-da, keyin bitta tursak, bittasi Ramazonning birinchi kun haftasi inglizga o'tib ketdi, bir shotlandiyalik o'tib ketdim-da, qarasam, kimdir Qur'on tilovat, Qur'on o'qiyapti-da, Qalam surasini o'qiyotgandi. Bunda qarasam, borsam bitta ingliz o'tiribdi, Qalam surasi. Endi biz bekorchi bo'lib qolsak, endi biz telefon qaraymiz, Instagram qaraymiz, u bola endi kirib ishlayib yotibdi, keyin 5 minut o'tirib qolgan, sura o'qib o'tiribdi-da, ustoz, endi masalan shu darajada vaqtini o'qib turib nima deydi? Keyin o'shanda ustoz sizdan so'rayman demoqchi edim. O'zbekistonga borganda ham Mehrga bordik. Mehrda akalar bilan birga o'sha yerda hasharga bordik. Sizga ko'rib savolim bor edi-da. Topolmadim. O'shanda o'sha bola bizga imomlikka o'tdi-da. U bola o'zi Madinada o'qib kelgan ekan. Keyin tushundikda, endi keyin shunday tahorat qilib chiqdi. Lekin tez tahorat qilib chiqdi-da. Men o'yladim, oyog'im
Manimcha mask tortib chiqdi-da ustoz, masalan, manimcha. Biz lekin uni orqasida anaga o'tib qo'ydik. Nima deydi? Orqasida unga nima deydi? Ergashib qo'ydik-da. Endi biz uni ko'nglini sovutmaslik uchun, unaqa ixtilof chiqarmaslik uchun indamasdan o'qidik. Masalan, indamadim. Shunchaki dinni qabul qilganiga xursand bo'ldik. Keyin shunda namozimiz qabul bo'ladimi, yo'qmi deb turib shubhalanib qoldik-da bolalarga. Bekor qilibmizmi deb tinchgina o'zing o'tirsang bo'lar deb qoldi o'rtog'im. Ham shundan keyin g'alati bo'lib qoldik. Shundan keyin o'shanga sizni so'raydi, ya'ni chunki bu yerda ustoz qabul qilishyapti dinni gap yo'q, lekin ustoz ko'pchiligi uzr. Gapingiz bo'lyapman, domlaning vaqtini olyapsiz-da, siz savol bermayapsiz, boshqa qilmayapsiz. Boyagi profil sizmi deysiz? Arab tili shu boyagi profilda Suriyadaman dedingizmi, sizmi? Yo'q, bu tushunmas. Yo'q, bu tushunmas. Xo'p, tashakkur. Men nomidan o'sha birodarlarga alohida salom ayting. Alloh xayrli, barakotli qilsin, qilgan ishlariga xayrli bo'lsin. Endi u fiqhiy masalada namozni qayta o'qib olasiz. Ularning ko'ngliga tegmaganingiz, ixtilof chiqarmaslikka harakat qilganingiz yaxshi. Lekin paypoqqa mahs tortsa, birorta mushtahidning nazdida paypoqqa mahs tortgan odamning namozi tahorat bo'lmaydi. Fiqhiy ma'noda qabul qilishini biz bilmaymiz, Allohning ishi u. Lekin ularga alohida salom aytasiz bizning nomimizdan va vaziyatni ko'ryapmiz. Bu islomni o'sha husnul xulq ekanligi, Malayziya bilan Indoneziyaga islom qurol bilan bormagan desam, ha borgan qo'rqitib kirgizgan deyapti. Islomni qo'rqitib kirgizishlikdan maqsad yo'q. Islomning ilohiy ta'limotligini ma'nosi yo'qolib qoladi. Bir jamoatni qo'rqitib islomga kirgizsangiz, nima bo'ladi? Josus tayyorlaysiz. Qo'rqib oldingizda musulmon bo'lib turadi, ertaga imkon topdi deguncha ichkaridan xiyonat qiladi. Islomda majburlash yo'q. Bular qo'liga qurol ko'tarib olib, butun islom shu majburlab olib kirilgan deb o'ylasa kerak. Shunaqa tushuntirilgan bularga. Sen otasan bo'ldi. Musulmon bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa o'ldirasan. Unaqa gap yo'q. Unaqa dunyo yo'q. Tili bilan la ilaha illalloh deb qo'ysa, jangda. Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu, Imom Buxoriyda kelgan hadis. Ikkita odam Usama bilan yonlaridagi odam burchakka qisishgan, bir mushrikni. Qisilib qolib, yengilishini bilganda tashab qurolni la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deganda Usama uni o'ldirganlar. Qo'rqqanidan aytdi deb. Keyin kelib payg'ambar alayhissalatu vassalomga vaziyatni aytganlarida Usamaga qarab, "Sen uni qalbini yorib ko'rdingmi?" deganlar. Qiyomatda sen la ilaha illallohdan so'ralsang nima qilasan deganlar. Nima qilasan? Qanaqa javob berasan? Aytaverganlar, gapiraverganlar. Usama aytadilarki, shoyat shu kungacha musulmon bo'lmaganimda edi deb devordim deganlar. Shunaqa katta xato qilganman deganlar. Shunaqa katta xato. Bitta mushrikni jang maydonida kalima keltirib qo'ygani uchun, o'ldirib qo'ygani uchun shunaqa ta'na eshitgan. Vaholanki Usamaning laqabi Xib ibn Xib. Rasulullohning eng yaxshi ko'rgan sahobalaridan Zaydning o'g'li. Uni ham yaxshi ko'rardilar. Odamlar o'rtacha qilmoqchi bo'lsa, ya'ni bir o'rtaga Rasulullohga odam qo'ymoqchi bo'lsa, Usamani qo'yishardi. Usama sen bor ayt, Rasululloh seni yaxshi ko'radi dedilar. Shu odam pushaymon qilgan. Bular to'g'ridan to'g'ri sizni meni borib so'yaman deyapti. O'zbekistonga kelsak hammani so'yamiz deyapti. Gapni qarang. Bular manqurt bo'lib qolgan. Bechoralarning ahvoli shu darajadaki manqurt ekanligini bilmaydi. Shu darajada manqurt. Jaholat ikki xil bo'ladi. Jaholat. Bittasi bor. Bittasi bor. La yadri va yadri annahu la yadri. Bir odam bor bilmaydi, johil. Lekin bilmasligini, johilligini biladi. To'g'ri, men bilmayman deydi. To'g'risini ko'rsatsangiz hidoyat topib ketadi. Endi bir toifa bor. La yadri va la yadri annahu la yadri. Bir odam bilmaydi, lekin bilmasligini ham bilmaydi. Bilaman deb o'ylaydi. Hozir Qur'onning oyatini falon oyatga qarab keldim deyapti. Oyatni o'qib ko'rsak, u oyatga ko'ra Suriyaga borish mumkin emas ekan. Nimaga? Suriya bilan shartnoma bor. Musulmon mamlakat. Hammasini mutlaq kofir deb bo'lmaydi. Alini xudo desa, Zaynab onamizni xudo desa kofir u. U shaxslar to'g'risida gap, lekin jamiyat kofir emas. Suriyada qancha madrasa bor edi? Suriyada qancha masjidlar bor edi? Qancha sunniylar bor? Hammasi Ramazon bo'tini mana shu jaholat bilan o'ldirishdi. Bizniki to'g'ri deyishdi. Bular ham shunaqa deyapti. Shuning uchun do'stlar, birodarlar, ilmga ergasha olishimiz kerak.
Menimcha suhbatimiz shu yerda tugatamiz. Xo'p, ustoz juda ko'pchilik duo so'ragan oxirida suhbatning oxirida ota-ona haqqiga, o'zi haqqiga, Inshaalloh. ishi haqqiga. Duo qilamiz Alloh subhanahu va taolo barcha duo umidida yurgan birodarlarimizni ham shular qatorida o'zimizni ham qalblarimizda Allohdan so'ragan niyatlarimiz bor. Biz o'ylaymiz yaxshilik deb. Alloh taolo bizga yaxshiligini ato qilsin. Alloh biladi nima yaxshiligini. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohdan nimani so'ragan bo'lsalar, Allohdan o'shani so'raymiz. Nimadan panoh tilagan bo'lsalar, o'shandan panoh tilaymiz. Dunyoda iymon, islom bilan hayot kechirishimizni, dunyodan iymonimiz salomat holda o'tishligimizni, qabr azobidan omonda bo'lishligimizni, sirotdan mustahkam o'tishligimizni, hisob kitobdan oson o'tishimizni, jannatdagi ulkan maqomlarga erishishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan jannatda diydorlash nasib qilsin. Dunyo ehtiyojlarimizdan farzand talabida turganlar bor, uylanmoqchi bo'layotganlar bor, turmush qurmoqchi bo'lganlar bor. Barchalarga Alloh taolo iymoniy saodat ato qilsin. Musulmon odam xor bo'lmaydi dedim, aytib ketay shuni, ana bolaga kerak emas, biz bilib qo'yishimiz kerak. Asosan musulmonlar ichida musulmonlar xor bo'lib ketdi degan gap bilan gap boshlaydigan jamoatlar ahli sunna val jamoadan chiqib ketgan jamoatlar bo'lgan. Har doim. Masalan, hizbiy bilan gaplashsangiz aytadiki, musulmonlar hammasi xor bo'lib ketdi deydi. Shunaqami? Ha, mana falon joyda xor, piston joyda xor deydi. Nima qilish kerak? Bizga ergashinglar, biz aziz qilamiz deydi. Suriyaga borganlar falon joyda xor, piston joyda xor deyapti. Musulmon xor bo'lmaydi. Qur'onda oyat bor. Alloh taolo va la tahinu va la tahzanu va antumul a'launa in kuntum mu'minin degan. Mahzun bo'lmanglar, tushkunlikka tushmanglar. Sizlar oliysizlar agar mo'min bo'lsanglar degan. Mo'min bo'lsak oliymiz birodarlar. Xor bo'lmaydi musulmonlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalatu vassalomni ko'rib ko'chada berkinganlar. Keyinchalik ko'rganlarida nimaga berkinding falon kunimandan deganda, yo Allohning rasuli, men g'usl vojib edi, junub edim, o'shaning uchun najas edim deganlar. Najas edim, shuning uchun siz bilan ko'rishmay bekindim degan. Shunda payg'ambar alayhisalom al-mu'min la yanjas deganlar. Mo'min najas bo'lmaydi. Mo'min xor bo'lmaydi. Mo'min aziz. Agar mo'min bo'lsa oliy bo'ladi mo'min. U ham bitta dars bo'lsin birodarlar hammamizga. Endi vaqt sal kech bo'lib qoldi. Bu javob beraman deb anaqa keldi deyapti. Ayubxon degani javob bera olmaydi birodarlar. Gapni aylantiradi faqat. Agar madaniy suhbat bo'ladigan bo'lsa, alohida bir kun o'tirib gaplashamiz. Har bitta mavzuni o'tirib, faqat tafsiloti bilan gaplashamiz. Berilgan savolni aylantirmasa gaplashamiz. Aylantiradigan bo'lsa, bularni zotan shu aylantirish bilan bitta yarimta odamni ovlashni reja qiladi, xolos bular. Yana nima deyapti? Biz Angliyani odam emasmiz deyapti. Angliyani odami bo'la olmaysiz. Angliya sizga pul tikmaydi. Angliya sizni ishlatadi. Angliya sizni ishlatadi. Siz qayerda ko'rgansiz axlat qog'ozi falonchiga tegishliligini? Siz tegishli bo'lmaysiz siz. Sizni ishlatiladigan mardikorsiz. Kerak bo'lsa qurbon bo'lasiz ichkarida. Sizni ustingizdan siyosiy o'yin o'ynaladi. Kerak bo'lmagan paytingizda sizga hech kim qaramaydi. Siz kimsiz? Hech kim emassiz. Angliyani odamiman deb o'zingizni biz unaqa deyotganimiz yo'q. Lekin sizdan foydalanish kerak bo'lsa, kim foydalanadi? Musulmonlarga muxolif odamlar foydalanadi. Musulmonlarga muxolif odamlarning kimligini yaxshi bilamiz. Subhanakallahumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruka va natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.